Hamrobekov. Ajoyib to'p uzatilishi. Penalti. 11 metrlik jarima zarbasi. Doston Hamdamovga nisbatan ishlatilgan qo'pollik uchun Zokir Qodirov Navbahor darvozasiga penalti belgilayapti. Ofsayd yo'q, to'p uzatilayotgan paytda Hamdamov zarba berayotgan paytda esa mana shu darvoza chizig'ida turib e'tiroz bildirayotgan futbolchi. Mana qarang, yana bir bor ko'ramiz. Yana bir marta ko'rsak yaxshi bo'lardi. Mirzohid G'afurov o'yin qoidasini buzgan bo'lib chiqyapti bu vaziyatda. Tibbiyot xodimlari hozir Doston Hamdamovga yordam ko'rsatishyapti. Yana 1-2 takroriy lavhaga ehtiyojimiz bor. Har holda 11 metrlik jarima zarbasi takroriy lavhalar orqali xulosa chiqariladigan vaziyat bu. Mana, to'pni qabul qilib oldi, tepmoqchi. Kontakt bormidi? G'afurov Hamdamovning zarba berishiga to'sqinlik qilganmidi? Oyog'iga tekkanmidi uning oyog'i? Ochig'i hakamning hukmiga qoldirdim buni. To'p oldida Cheran zarba yo'llayapti keyin. Yetkazib beryapti. Offside. Linesman bayroqchasini ko'targan payt Salavyov yo'q joydan qo'shildi bu hozir. Bu holat izohsiz. Alijonov bosh hakamga e'tiroz bildirayotgan paytda Ivan Salavyov kelib Alijonov bilan yoqalashib ketdi. Salavyov aralashishi kerak bo'lmagan paytda yetib keldi. O'zi o'yin davomida Ivan Salavyov juda ham agressiv holatda. Xo'sh, qayerda ofsayd edi? Ofsayd yo'q edi-ku. Qanaqa ofsayd? Qanday ofsayd bo'lishi mumkin bu yerda? To'p yon chiziqdan tashlanayotgan bo'lsa. O'rtoq linesman, siz ikkinchi taymda o'sha tomonda turib bayroqchangizni umuman ishlatmaganingiz uchun o'yin oxirida ishlatgingiz kelib qoldi shekilli. Kirtdi Cheran to'p bilan. Uh! So'nggi daqiqadagi save! O'tkir Yusupovga oltin qo'lqoplarni olib chiqib bering hoziroq. Dragan Cheranning mukammal zarbasini super save bilan bartaraf etyapti Yusupov. Yotaver O'tkir, senga mumkin. Hakam qutidagini chaldi. Bastakor, Navbahor 2-2. Ajoyib o'yinni sizlar bilan birgalikda tomosha qildik. Sharhlovchingiz Bobur Akmalov mana shu kuni, mana shu sanada Bastakor stadionida ikki ajoyib jamoaning super o'yinini sizlar bilan birgalikda sharhlab tomosha qilganimdan baxtiyorman. Mana shunaqa o'yinlarda ko'rishguncha xayr deyman. Har ikki jamoaga tasanno, har ikki jamoa muxlislariga